Kuzatuvchilar, salom bilan Ibrohimjon Ismoilov. Bugungi videomiz Shahrixon shahri telefonlar do'konidan bo'ladi. Kelinglar, unda sizlarga hozirgi kundagi telefonlarning narxlarini qisqacha tanishtirib o'tamiz. Dastavval Galaxy A03S dan boshlasak, bularimizning narxi 165 dollar bo'lyapti. Pamyatga keladigan bo'lsak, 32 GB. Xo'p, Galaxy A12 175 dollar, buni ham pamyati 32 GB. Bular hammasi yangi korobka. Galaxy M12 185 dollar 32 GB. Keyingisi Mi 10imiz 210 dollar, xotirasi 64 GB. Keyingisi Mi 9T. Xo'p, buni ham xotirasi 64 GB, narxi 194 dollar. Keyingisi keladigan bo'lsak Mi Note 9. Xo'p. Mana ko'rishimiz mumkin, keyingisi Mi Note 9imiz. Xo'p. Narxi 190 dollar, pamyati 64 GB. Ana endi keyingisi Mi Note 8imiz 64 GB, 196 dollar. 196 dollar. Hop, keyingisi Mi Note 8. Mi Note 8imiz 64 GB, 196 dollar. Keyingisi Mi 9A. Bu yerda ikkita bor ekan Mi 9A'larimizdan. 130 dollarga baholanyapti. Xo'p, ana endi Mi Note 10S. Mi Note 10S'imiz 64 GB, 215 dollar. Xo'p, pamyatga keladigan bo'lsak 64 GB. Ana endi bu yerda korobkadagilarimizdan A02 korelar bor. Buni narxi 135 dollar. Xo'p, keyingisi Mi Note 7. 64 GB, 125 dollar. Mana siz kuzatuvchilar, qolgan telefonlarning hammasini aytib o'tib ketdik. Bu yerda faqat korobkada turibdi. Mana e'tibor bersanglar, 9A bu yerda ikkita korobkada, nariyoda mana ikkita 9A'imiz turibdi. Narxlari o'sha narxlar bilan bir xil. Mana 9T'dan ham aytdik, Note 9'dan ham aytib o'tib ketdik. Xo'p. Mana siz kuzatuvchilar, sizlarga bugungi telefonlar narxlari haqida qisqacha ma'lumotlarni berib o'tdik. Agarda sizlarga ma'lumot ma'qul kelsa, albatta like bosishni unutmanglar. Qanaqadir savollar bo'lsa, akalarimizning nomerini videoni sahifasiga joylab qo'yamiz. Bemalol u yerdan murojaat qilishingiz mumkin. Demak do'stlar, e'tiborlar uchun kattakon rahmat. Doimo salomat bo'ling.